Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan magnit maydoniga kiritilgan tokli konturning magnit momenti, burovchi momenti va potensial energiyasi haqida gaplashamiz. Mana bu tokli kontur, ya'ni yopiq kontur bo'lishi kerak. Tokli konturning shaklini ahamiyati yo'q. U 4 burchak, 3 burchak shaklda bo'lishi mumkin. Masalan, mana bu 4 burchak shaklidagi tokli kontur, ya'ni tasavvur qilamiz, tok mana bu yerdan kelib oqib, bunday aylanib o'tganda, mana bu oraliq shunchalik kichikki, go'yoki bu yerda qaraganimizda tok mana shu joyda doimiy aylanma harakat qilayotgandek ko'rinishi kerak. Tokli konturning fazodagi vaziyatini yuza normali yo'nalishi bilan aniqlanadi. Yuza normali sirt yuziga tik holda o'tkazilgan musbat birlik normaldir. Buning yo'nalishini aniqlashimiz uchun esa o'ng parmoq qoidasidan foydalanamiz. O'ng parmoq dastasining aylanma harakat yo'nalishi konturdagi tokning yo'nalishi bilan mos tushsa, uning ilgarilama harakat yo'nalishi esa kontur yuziga o'tkazilgan musbat normalning yo'nalishini ko'rsatadi. Mana masalan, mana shu tokli konturni qaraydigan bo'lsak, unda tok soat strelkasi yo'nalishiga teskari oqyapti. Shunda o'ng parmani qo'limda deb tasavvur qilaman va o'ng parmaning dastasini mana shu tokning yo'nalishi bo'yicha aylantiradigan bo'lsam, parma uchi menga qarab ilgarilama, yuqoriga tik qarab chiqib keladi. Demak, mana shu tekislikdagi tokli kontur, tekislikda yotgan tokli konturning birlik musbat normali mana shu tekislikka tik yo'nalgan ekan. Aksincha, agar tok soat strelkasi yo'nalishida aylanganda edi, qo'limni bunday aylantiradi, parmani shunday aylantiradigan bo'lsam, parmaning uchi ichkariga qarab kirib ketgan bo'lardi. Demak, bu holda tokli konturning normali ichkariga qarab yo'nalgan deb aytardik. Xullas, biz sizlar bilan aylanma tokning magnit induksiya vektorini aniqlashda ham o'ng parmoq qoidasidan foydalanamiz degandik. Ya'ni xuddi shu kabi bo'ladi. Ya'ni birlik normal va mana shu tokli konturning magnit induksiya vektori yo'nalishlari bir xil yo'nalishda yotadi. B bilan N ning yo'nalishi bir xil bo'ladigan bo'lsa, tokli konturning induksiya vektori va normalning yo'nalishi bir xil bo'ladigan bo'lsa, nima uchun normal degan tushunchani kiritishga nima hojat deb o'ylashingiz mumkin. Buni sababini mana sekin tushunib olasiz. Qisqasi, tokli konturning yuzasi deganda, demak, mana shu simlardan mana hosil bo'lgan mana shu yuza tushuniladi. Ichi, masalan, bo'mbo'sh bo'lsa ham, mana shu konturning xos o'rab olgan fazoning yuzasi, mana shu konturning yuzasi hisoblanadi. Va mana shu yuza vektori degan tushuncha kiritib olamiz. Yuza vektori degani yuzaning normal vektorga ko'paytmasiga aytiladi. Qisqasi, yuzaning yuza vektorini yo'nalishi mana shu normal yo'nalishi bilan aniqlanadi deb tushunsak to'g'ri bo'ladi. Va shu tokning momenti tushunchasini kiritamiz. Tok momenti P harfi bilan belgilanadi va bu tok kuchining yuza vektoriga ko'paytmasiga teng. Demak, vektor kattalik va demak, I ko'paytirilgan S ko'paytirilgan normal deb yozib olsam ham bo'ladi. Aslida uni bu demak vektor ko'rinishi, tokli kontur magnit momentining vektor ko'rinishi oddiy matematik ifodasi esa P teng I ko'paytirilgan S dan aniqlanadi. Ya'ni o'lchov birligi demak P teng 1 amper ko'paytirilgan metr kvadratda o'lchaymiz. Mana bu yuzani metr kvadratda o'lchaganimiz uchun tokli kontur magnit momentini amper ko'paytirilgan metr kvadratda o'lchanadi. Magnit maydoniga kiritilgan bir konturda hosil bo'ladigan burovchi moment esa quyidagi formuladan aniqlanadi. Demak, agar vektor ko'rinishida yozadigan bo'lsak, M teng B ko'paytirilgan P ga. Ya'ni magnit induksiya vektorini magnit momenti vektoriga ko'paytmasiga teng. Endi buni
Masalan, oddiy matematik ifodasini yozadigan bo'lsak, m teng b ko'paytirilgan i s sinus alfa ga. Hozir bunga batafsil to'xtalamiz. Yoki oddiy qilib b p sinus alfa deb yozsak ham bo'ladi. Ya'ni i ko'paytirilgan s bizga magnit momentini berganligi uchun bu ifoda, demak, burovchi kuch momenti ifodasi bo'ldi. Magnit maydonidagi to'qlik konturida burovchi moment paydo bo'lishiga sababni o'rganish uchun quyidagi rasmga e'tibor qaratamiz. Bu holatni, bu rasmni shunday tasavvur qilishimiz kerakki, magnit induksiya vektorlari mana shu tekislikka paralel ravishda chapdan o'ngga qarab yo'nalgan. To'qlik o'tkazgichimiz esa to'qlik konturimiz esa mana masalan mana bu kontur mana bu holatda emas, balki mana shu tekislikka qandaydir bir alfa burchak ostida yo'nalgan bo'lsin. Endi mana shu to'qlik konturni mana bu tarafiga e'tibor beramiz. Bu tarafigada masalan to'q mana bu usulda oqayotgan bo'lsa, u holda bu tarafidagi amper kuchini tasavvur qiladigan bo'lsak, demak kaftimizning chap qo'limizning to'rtta barmog'ini mana shu to'qning yo'nalishida va nima deydi, kaftimizga induksiya vektorlari kirib keladigan qilib joylashtiradigan bo'lsak, mana bu usulda, u holda amper kuchi bu tarafga qarab yo'nalgan bo'lib qolyapti. Va to'q mana bu oqib, mana bu yerda mana bu tarafga ketyapti deb tasavvur qilish mumkin to'qni. Shuning uchun ham bu yerda magnit induksiya vektorini kaftimizga kirib keladigan qilib mana o'rnatdik va to'q kuchi yo'nalishida to'rtta barmog'imizni joylashtirganimizda esa magnit amper kuchi chap tarafga qarab yo'naldi. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, ikki tarafdagi amper kuchlari mana shu konturning yuzasiga yuzasi bo'ylab yo'naldi va ikkita tarafga qarab yo'naldi. Va endi ikkala tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu tarafga bu tarafga yana amper kuchining yo'nalishlarini aniqlayman. Buning uchun yana chap qo'limni olaman. Chap qo'limda mana bu tarafni aniqlaydigan bo'lsam, to'q kuchi mana bu yo'nalishda oqyapti. Shuning uchun ham qo'limni endi hozir biroz qiyin bo'ladi. Mana bu usulda joylashtirishim kerak bo'ladi. Ya'ni to'rtta barmog'im mana to'qning yo'nalishini ko'rsatyapti. Magnit induksiya chiziqlari kaftimga kirib kelyapti. Bosh barmog'im esa mana shu tekislikka tik ravishda yuqoriga qarab yo'nalgan amper kuchini ko'rsatyapti. Va bu tarafdagi amper kuchini aniqlaydigan bo'lsam, u holda yana kaftimga kirib kelishi uchun kuch chiziqlari qo'limni mana bu usulda joylashtirishim kerak bo'ladi va mana amper kuchi esa to'q kuchini yo'nalishi mana to'rtta barmog'imni ko'rsatdi. Kaftimni mana bunday joylashtirganimda induksiya kuch chiziqlari kirib kelgandan keyin amper kuchining yo'nalishi esa pastga qarab yo'nalib qoldi. Ya'ni bundan ko'ryapsizki, qarang, bu tarafdagi ikkita tarafdagi kuchlar o'zaro bitta tekislikda yotibdi. Mana bu ikkita tomondagi kuchlar esa go'yoki mana bunday ta'sir qilyapti. Ya'ni mana shu joylarda aylanishiga sabab bo'lyapti. Aniqrog'i konturning buralishiga sabab bo'lyapti. Endi shunda mana men buni yon tomondan ko'rinishini chizib oladigan bo'lsam, mana tasavvur qilamiz. Konturimiz yon tomondan mana bu holatda turibdi. Ya'ni bu mana bu tarafini chizib olyapman men. Shunda bu tarafiga mana bu tarafdagilarga aytdik amper kuchi ta'sir qiladi deb. Shunda amper kuchini endi mana bu ikkita nuqtaga joylashtirib olaman. Shunda mana bu tarafdagi kuchimiz, amper kuchimiz yuqoriga qarab yo'nalib qoldi. Ya'ni endi men yon tarafidan ko'rayotganim uchun mana bu joyini ko'rmayman. Va bu tarafdagi esa pastga qarab yo'nalib qoldi. Shunda e'tibor beradigan bo'lsak, kuch yelkalari mana bu joy va aytgancha normalimiz mana bu ko'rinishda yo'nalgan. Mana bu demak to'qlik konturining normali qandaydir burchak ostida mana bu ko'rinishda tik, mana shu tekislikka to'qlik kontur tekisligiga tik, lekin b bilan qandaydir burchak hosil qilib qolgan edi. Mana demak bu n ning yo'nalishi, mana bu b ning yo'nalishi. Mana bu esa alfa burchak deydigan bo'lsak, agar bu burchak alfa bo'ladigan bo'lsa, u holda mana bu burchak ham
alfa bo'lib qoladi va mana bu esa kuchning yelkasi, ya'ni bu qandaydir masalan tomonini konturning tomonini d deb tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu joy d taqsim 2 bo'lib turib, mana bu joy d taqsim 2 bo'lib turib, mana bu joy esa d taqsim 2 sinus alfa bo'lib qolyapti. Shunda ikkala kuchlarning momentlari ham bir tarafga, masalan, sol strelkasi yo'nalishida aylanishiga sabab bo'layotganligi uchun to'qlik konturda umumiy kuch momenti sifatida, buravchi kuch momenti sifatida ikkalalarning yig'indisini olib oladigan bo'lsak, aynan mana bu ifoda kelib chiqadi. Ya'ni birinchi bo'lib amper kuchini olaman. F amper kuchi ko'paytirilgan 2 F amper kuchi ko'paytirilgan D taqsim 2 sinus alfa. Ya'ni mana bu amper kuchi, mana bu uning kuch yelkasi D taqsim 2 sinus alfa va undan 2 ta. Shuning uchun ham mana bu ifoda keldi. Endi amper kuchini ifodasini, endi men hozir bu yerda amper kuchini aynan tik deb olganligim uchun IBL ni olishimni o'zi yetadi. Shunda M teng IBL va mana bu 2 2 qisqarib ketdi, D sinus alfa bo'ldi. Bu yerda L mana bu tarafi bo'lib qolyapti shunda. Mana bu taraf esa D bo'lib qolyapti to'qlik konturimizda. Ya'ni shunda L va D ni ko'paytmas esa bizga mana shu to'qlik konturning yuzasini berganligi uchun buni o'rniga yuza deb yozib olib I B S sinus alfa kelib chiqdi. Tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Demak, har qanday to'qli konturda magnit maydonga kiritilganda uning qanday joylashganligiga qarab u yerda magnit aylantiruvchi kuch momenti paydo bo'lar ekan. Va kuch momenti, demak, N va B orasidagi burchakka bog'liq ekan mana. Endi agarda alfa teng 0 bo'ladigan bo'lsa, bu kuch momentimiz 0 ga teng, aylantiruvchi kuch momentimiz 0 bo'lib qoladi. Agar alfa teng 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, demak, M kuch momentimiz o'zining maksimal qiymatiga erishadi, ya'ni I B S bo'lib qoladi. Ya'ni 90 gradus deyotganimizda mana bu narsani tushunishimiz kerakki, mana shu demak, bir tarafda N, bir tarafda S bo'lganda aynan mana shu tekislikda yotadigan bo'lsa, bizning konturimiz mana shu tekislikda yotadigan bo'lsa, N va S ga, ya'ni parallel bo'lib yotadigan bo'lsa, u holda unga eng katta kuch moment ta'sir qilar ekan, sababi mana shu holatda uning normali shu tekislikka tik ravishda yo'nalgan va B bilan normal orasidagi burchak 90 gradus. Endi u mana shu tasavvur qilamiz, bu taraf shimol, bu taraf janub bo'lgan doimiy magnit orasida mana bu qo'lim to'qli kontur deb tasavvur, yuzasi deb tasavvur qiladigan bo'lsam, agar bu mana bu holatda bo'lsa, eng katta kuch momenti ta'sir qiladi va agar mana bu holatda turadigan bo'lsa, kuch momenti 0 ga teng bo'ladi, ya'ni eng kichik qiymatiga erishadi. To'qli konturni alfa burchak ostida turgan magnit maydonga nisbatan alfa burchak ostida turgan to'qli konturni alfa 2 burchakka og'dirish uchun bajarilgan ish formulasini esa, magnit maydon bajarilgan ish formulasini esa quyidagi formuladan aniqlaymiz. Demak, magnit maydonning bajargan ishi B I S, endi sinus alfa emas, kosinus olamiz. Kosinus alfa 2 minus kosinus alfa 1. Bu esa, demak, qiziquvchilar uchun aytib o'tib ketaman. Bu mana shu magnit momentini, demak, magnit moment ko'rib turibsizki, burchakka bog'liq. Masalan, fi funksiya deb oladigan bo'lsak, mana shu funksiyadan integral olish orqali kelib chiqqan qandaydir alfa 1 burchakdan alfa 2 burchakka og'dirganimizda hosil bo'ladigan magnit maydon bajargan ish formulasi ushbu formuladan kelib chiqqan. Demak, mana bu bitta, demak, B
Uning potensial energiyasi esa demak B I S ga teng bo'larkan. B I S kosinus alfaga teng bo'larkan va ishorasi minus. Sababi demak magnit maydonining ishiga teskari bo'lganligi uchun mana bu konturning potensial energiyasi magnit maydonining bajaradigan ishiga teskari holatda bo'lganligi uchun minus ishorasini ham olamiz. Demak, bu uning potensial energiyasi bo'ldi. To'qli konturning potensial energiyasi ifodasi bu va magnit maydonining bajargan ishi esa mana bu ifodadan aniqlanar ekan. Va bu ifodadan ham ko'rinib turibdiki, alfa teng 0 da to'qli konturimizning potensial energiyasi eng katta bo'ladi, ya'ni 0 ga teng bo'ladi. Va alfa teng 90 gradusda esa to'qli konturimizning alfa teng 0 da demak minus BIS ga teng bo'ladi. Minus BIS ga alfa teng 90 gradusda esa ya'ni mana bu holat bo'lganda, ya'ni normal tik bo'lib magnit induksiya vektori bilan 90 gradus hosil qilganda potensial energiyasi esa 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni bu holatda potensial energiya eng katta qiymatiga erishadi, bu esa eng kichik qiymat. Sabab mana bu manfiy ishoraga e'tibor beramiz. Demak, bugungi sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.